Assalomu alaykum aziz do'stlar, barchaga xayrli kech. Здравствуйте, дорогие друзья. Всем добрый вечер. Jonli efirimizni boshlaymiz. E'tiboringiz markazida bugun Mercedes Maybach GLS 63. Hozir yozib qo'y. GLS 600, uzr, 63 deyman, hozir yozib o'tdim. Xo'sh. Barchaga yana bir bor assalomu alaykum, xayrli kech. Kuningiz xayrli o'tdi degan umiddaman. Charchab qolmadinglarmi, yaxshimisizlar? Narxi 315 ming. Xo'sh. Javlonga salom. Javlon yo'q edi, kelsa albatta salom aytamiz. Xo'p, juda ham zo'r avtomobil. Sколько стоит? 315 000. Yaqindagina kelganda hech imkon bo'lmagan jonli efirda obzor qilishga, mana bugun ana shu imkoniyat tug'ildi va fursatdan foydalanib darrovgina jonli efir qilishga shay turibmiz mana. Xo'p. Borizga rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizlar charchamayapsizlarmi? Xo'p, azgina bir oz kutamiz. Yana obunachilar agar qo'shilishsa boshlaymiz, chunki ko'pincha boshlanib bo'lgandan keyin kirishyapti va avtomobil haqida boshidan ma'lumotlarni eshita olishmayapti. Shuning uchun qarshi bo'lmasanglar ozgina. Sakraydigan funksiyasi bor. E-Active Body Control degan funksiya. Benzin rasxodi qancha 100 km-ga bir 13, 12, 15. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Yaxshimisizmi? Rahmat, Xudoga shukr, o'zingizlar yaxshimisizlar? Xo'p. Yana bir bora hammaga assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida Mercedes GLS 600. Yo, hammaga yaxshi eshitilyapti yo'qmi? Menimcha. Mana manaqasiga mikrofon yonimda turadi. Menimcha hammaga eshitilsa kerak. Mikrofon uzoq emas. Xo'p, Ferrari'ni ko'rsatgandik, jonli efirimizni Instagram sahifamizga joylab qo'yganmiz. Qaytadan bemalol tomosha qilsangiz bo'ladi Ferrari'ni. Chorna akulada. Rahmat, salomat bo'ling. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Ferrari'dan aytdik. GNG 90 ni iloji bo'lsa podrobni tushuntirib bering. GNG 90 ni sotilib ketdi. Kesa albatta tushuntiramiz. Mizal, rahmat, o'z yaxshimisiz. Xo'p, Cadillac Escalade hozircha yo'q, lekin yaqin o'rtada kelib qolish kerak. Bo'ldi. Endi boshlasak ham bo'ladi. Maybach oilasiga mansub bo'lgan birinchi crossover Mercedes GLS 600 Maybach versiyasida, ya'ni Maybach shu kungacha, ya'ni 2000 adashmasam 20-yilda nima deydi? Prezentatsiya, ya'ni taqdim etilgan Xitoyda 2019-yilda o'zi Mercedes GLS 164-chi modeli, X164 deyiladi. 167 adashmasam buni motori. Xullas, yangilanib 2019-yilda bu taqdim etilgan. Undan oldin yilda bo'lsa GLS sal boshqacharoq bo'lgan. Umuman yangi kuzov, avtomobil to'liq o'zgargan va 2019-yilning oxiri 2020-yillarda aynan mana bu Maybach versiyasi, ya'ni Maybach oilasidagi birinchi crossover Mercedes GLS 600 bo'ldi. 4 litrli turbo dvigatel 557 ot kuchiga ega. 0 dan 100 km/soatgacha 4.9 sekundda tezlanadi. Xo'p. Sizga omad. Rahmat kattakon. Assalomu alaykum. Yaxshi, rahmat. Sizlar. Sakraydigan funksiyasini ham ko'rsatamiz, unga yetib boramiz. Narxi 315 ming. Juda ham chiroyli. Xo'sh, afsuski hozir Maybach GLS 580 yoki 450 avtomobillari adash. Hozir yo'q salonda bilaljon? Yo'q. Farqini ko'rsatardim, lekin shu turishida ham sekin-sekin sizlarga ko'rsatib ketaman. Kuzov, ya'ni tashqi tizim, tashqi qism shu Mercedes GLS o'zi, xuddi shu ko'rinish, faqat ba'zi bir detallari o'zgargan, aynan Maybachligini bildirib turish uchun. Birinchisi bu mana bu radiator reshotkasi, ya'ni panjarasi. AMG G63 yoki AMG GLS 63lar kabi bu ham anaqasiga bo'ladi, endi tepadan pastga tushgani sal kattaroq. Maybachlarda esa bu og'ir-og'ir. Bu sal boshqacharoq, buni qarang. Uzoqdan aynan bu avtomobil Maybach oilasiga mansubligi haqida. Voy, menimcha ovoz yo'qolib qoldi-yu. Bilaljon, shundan mana shu okiga telefon qo'yib yuboring. Xo'p, ovozim eshitilyaptimi? Aziz do'stlar, men bor uzr, telefon bo'lib qoldi.
Hop. Ne çiğdi? Şahruh hakemi de simler şuna gaplaş koyayım bro maşinle. Şu adam kolum hazır bence. Hoş. Avaz mı eşitli attım aziz dostlar. Min bari uzur telefon bok kaldı. Yok bu satılmayan yani satıldı. Narkı 315 bin. Hop. Alo. Kottu. Şahruh hakemi de. Selamun aleyküm. Şahruh hakem misiniz? Dilşot primoy deydi. Az korar yani. Primoy dediler. Bu çok korar. Hop, min bari uzur. Hop, endi ovozim yaxshi eshitilyaptimi? Hop, okey, Maybach kuchlimi yoki yangi Range Walk mı dedilar? To'g'risi yangi Range Walk'ni ot kuchi esimda yo'q, lekin bu yerda yana qaytarib o'taman. 4 litrli turbo dvigatel, 557 ta ot kuchi. 0 dan 100 km soatigacha turu 9 sekundda tezlanadi. Xo'p, Bilol sizga salom ekan. Gelikdan arzon yurar ekan deydi. Yo'q, bu har xil. Aynan bu avtomobilimiz shunaqa arzon 315 000 deb narxini. Adashsam 315 000 edi. Xo'p, yana bir bor o'sha oddiy GLS'lardan farqlari haqida suhbatlashdik. Pastki qismini ham ko'rasizlar. Betam panjara ajoyib xrom va juda ham ko'p xrom elementlar ishlatilgan Maybach avtomobillarda. Esingizda bo'lsa, undan oldin Mercedes S580 Maybach versiyasida ko'rganimizda ham xuddi shunaqa juda ham ko'p xrom elementlar diskiga e'tibor beramiz. Maybach yozuvi bu yerda va disk o'zi mnogospitsovoy, juda ham ko'p spitsali, juda ham chiroyli disk, bu ham xrom. Xo'p, avtomobil dekorativ elementlari, railinglar barchasi xrom. Mana bu hatto bu joylari ham. Hop, endi orqa qismi va Maybach yozuvi. Ya'ni Maybach o'zini logotipi. Orqa qismlarida ham Maybach va bu yerda ham juda ham ko'p xrom elementlar. Aynan mana shu xrom elementlar Mercedes GLS 600 ni oddiy Mercedes GLS 450 yoki 580 lardan farqlab turadi. Ya'ni uzoqdan ko'rganimizda. Undan tashqari yana qo'shimcha to'lov evaziga albatta bu avtomobilni ham ikki xil rangli qilsa bo'ladi. Esingizda bo'lsa, Mercedes S klassdagi S580 Maybachda ikki xil rang edi. GLS 600 da ham xuddi shunaqa qo'shimcha to'lov evaziga ikki xil rangli zakaz qilsa bo'ladi. Ya'ni tepa qismi boshqa rang, pastki qismi umuman boshqa rangda bo'ladi. Xullas, mana shunaqa ajoyib ko'rinishga ega avtomobil. O'tgan safar Maybach tarixini qisqacha to'xtalib o'tgandik. 1904-yillarda tashkil topgan. Xo'p, samolyotlarga, dirijabllarga dvigatel ishlab chiqargan va undan keyin avtomobil ishlab chiqarishga o'tilgan. 1960-yilda Daimler kompaniyasi tasarrufiga o'tadi Maybach kompaniyasi va shu kungacha kelib mana Mercedes oxirida yaqin 10 yil ichida Maybach brendi yopilib, aynan Mercedes modellari bilan birga chiqadigan bo'ladi. Xo'sh, savollar yo'q. Yana bir qiziq tarafi, GLS 600 endi bu crossover bo'lgani uchun qo'shimcha to'lov evaziga mana bu paroglarni, ya'ni elektr quvvatida o'zi chiqib keladigan elektrический parok, mana oyoq qo'yish uchun maxsus joyini chiqarishimiz mumkin. Juda ham zo'r. Bu yerda ham hattoki Maybach yozuvi bor, logotipi. Xo'p, avtomobil ichki qismi ikki xil rangda. Bejvi qaymoq rang hamda jigar rang charm bilan qoplangan to'liq yuqori sifatli charm, old hamda orqa o'rindiqlar yuqori komfort o'rindiqlari, elektroprivodda isitish, sovutish, eslab qolish hamda massaj funksiyalariga ega. Undan tashqari avtomobilni mana bu o'rindiqlarni yon qismlari, mana bu bel qismlarini ochib yopishimiz mumkin. Uni ham regulirovka qilishimiz mumkin va bel qism, umurtqa pog'onasi qismlarini ham chiqarib ichkariga kirgizishimiz mumkin. Buni ham albatta o'zimiz avtomobil multimedia tizimi yordamida o'sha yerdan bemalol sozlamalarni sozlab olishimiz mumkin. Maybach Comfort Range Rover ikkalasi ham juda ham zo'r. Endi Maybach o'zgacha, Range Rover ham o'zgacha bu narsa deb bo'lmaydi. Maybach avtomobillari o'zi umuman boshqa oddiy Mercedes yoki BMW'ga nisbatan katta yuqori komfortga egaligi bilan ajralib turadi. Buni qarang. To'liq charm. Avtomobilda nima deydi? Charmsiz plastik detal topish qiyin. Ustki qismlarigacha charm bilan qoplangan. Bu taraflari ham pastki qismida to'liq charm. Xo'p, rul ajoyib. Mana shunaqa ajoyib ko'rinishga ega avtomobil ichki qismi. Eng qimmat mashinani qanchaga sotgansizlar hozirgacha esimda yo'q, to'g'risi. Xo'sh. Так, nima savollar qolib ketdi? Bo'ldi.
yana davom etamiz. Rul kombinirovanniy, ya'ni charm hamda unaqa ajoyib vstavka bilan jihozlangan. Bu ham adashmasam yog'och bo'lishi kerak edi. Nomi esimda yo'q. Royal bir narsa edi. Bizda Black Piano deymiz u. Xuddi o'shanga o'xshagan narsa, juda ham zo'r. O'rtalarigacha charm juda ham zo'r. Tepa qismlarini qaranglar, jibjigaring. Xo'sh. Undan tashqari stoykalar, tepa qismlar barchasi alkantara bilan qoplangan. Tom to'liq panorama. Bu taraf mana bu multimedia tizimi markaziy konsolda ham Maybach logotiplari ko'rinib turadi. Endi avtomobilni zavod qilamiz, yurg'izamiz dvigatelni. Xo'sh, Maybach avtomobillarini o'ziga xos mana bu multimedia tizimi sal boshqacharoq bo'ladi, ko'rib turganingizdek bu yerda ham Maybach logotiplari. Uni ham 2-3 xil versiyasi bor, ya'ni esingizda bo'lsa tema derdik, hozir mana shularni o'zgartiramiz dizaynini. Xo'sh, hatto klassikiy sportivniga o'tkazadigan bo'lsak mana sport bo'ladi. Bu o'sha oddiy GLS-larda ham xuddi shu ko'rinishda, ya'ni Maybach maslarida ham. Xo'sh, undan tashqari progressivniy qasiga o'tdi, bu ham bor. Oddiy Mercedes-larda va spokoyniy. Bu ham oddiy Mercedes-lar bor, lekin buni ko'rinishi ham xuddi shunaqa ekan. Aynan klassik ko'rinishi, klassik dizayni oddiy Mercedes-lardan ancha farq qiladi va juda ham chiroyli ko'rinishga ega bo'ladi. Maybach logotiplari bilan ko'rib turganimizdek, bunaqa jigarrang ranglar bilan juda ham zo'r. Xuddi shu sakraydida Fathulla, shu sakraydi. Uni ham sakrashini birozdan so'ng ko'rsataman. Sakrashini ham ko'rsatamiz albatta. Xo'p. Voy. Tak. Savollar rasxodlari haqida ma'lumot bering. Avtomobil 4 litrli turbo dvigatel bilan jihozlangan, 12 litrdan 15 litrgacha yoki undan ham ko'proq sarf qilishi mumkin. Doim aytib o'taman, avtomobil qaysi avtomobil bo'lishidan qat'iy nazar, yoqilg'i sarfi haydovchi avtomobilni boshqarish xarakteriga, rejimiga bog'liq va quyilayotgan yonilg'i sifatiga bog'liq. Qancha yaxshi, qancha yuqori sifatli yoqilg'i qo'ysangiz, avtomobil dinamikasi hamda avtomobil yoqilg'i sarfi ham kamayadi va dinamikasi oshib boraveradi. GM'dan shunaqa mashinalar chiqarmagan, nasib bo'lsa chiqadi, yaxshi niyat qilamiz. Xo'p. Rasxodlarni aytdik, voy maqtanishlaringizdan tilar. Xo'sh, ajoyib insonlar kiribdi qanaqadir. Narx 315 000. Sakratadiganlarni yoqib ko'rsataman albatta, sakrashlarini birozdan so'ng. Hozir yana ba'zi bir funksiyalar haqida qisqacha ma'lumot beraman. Haydagan kelib ketdi, juda ham zo'r. Buni haydaganmiz, vobshe dahshat. Oddiy GLS ham sakraydimi? Yo'q. Ko'pincha aynan GLS-larga, oddiy GLS-ga ham zakaz qilsa bo'ladi uni qo'shimcha to'lov evaziga. Albatta, bu funksiyani, ya'ni E-Active Body Control tizimini zakaz qilsa bo'ladi, o'rnatsa bo'ladi. Mercedes GLS 600 Maybach versiyalarida bu o'zini bazasida bor. Ya'ni buni bazaviy komplektatsiyada xarid qilsangiz, bu o'sha bazasida уже bor. Xo'p, bahosi 315 000. Okay, ovoz o'ta past kelyapti. Sal telefoningizni balandroq ko'rasizmi? Chunki hammaga menimcha yaxshi eshitiladi. Tezroq sakrating, xo'p. Voy, u, men o'tirsam sakrolmaydi dedilar. 6-6 olib kelasizlarmi dedilar. Xo'sh, buyurtma asosida xohlagan avtomobilingizni imkoni bo'lsa olib kelishga muammo yo'q, olib kelib beramiz. Xo'sh. Assalomu alaykum, salomat bo'ling. Ajoyib insonlar. Da. Yelik bormi? Yeliklar bor, narxi 315, mashina superda, tushunarli. Xo'p, hamma savollarga javob berib bo'ldim menimcha degan umiddaman. Nima siz meni g'alati deysiz? Sizni g'alati deganim yo'q, boshqa bir g'alati insonlar, do'stlar kirishibdi. Yozuv o'sha kommentarlarni o'qmasdan o'tib ketdim. Xo'p, bo'ldi, davom etamiz. Avtomobil adaptiv cruise control, Distronic, undan tashqari o'sha udержание полосы движения, tezlik limit qo'yish kabi, undan tashqari 360 gradus kamera hamda avtoparkovka kabi yordamchi funksiyalar bilan jihozlangan. Ferrari Roma turibdi. Xo'sh, bomba. Da, добрый вечер, привет, как вы? Окей, не устаете? Окей, от работы. Салам алейкум, все хорошо, спасибо, не устаем, все нормально, работаем.
Xo'sh. Avtomobilda 4 ta zonali klimat kontrol, undan tashqari termo podstakanik, ya'ni avtomobil mana bu podstakaniklari stakan o'rnatish uchun maxsus joyi, issiq haroratdagi narsani qo'ysiz, ana shu haroratni ushlab turadi. Sovuq muzdek haroratni qo'ysangiz, mana kokka qo'ysak, o'sha muzdek haroratni ushlab turadi ichimliklarni. Juda ham zo'r yordamchi. Telefonni simsiz quvvatlantirish funksiyasi bu yo'l nimasi yopiladi. Xo'sh, bu yerda avtomobil podveskasi, ya'ni o'sha qattiqlik hamda yumshoqligini bu yerdan bemalol to'g'rilasak bo'ladi. M mexanika, ya'ni tiptronika o'tkazib, uzatmalar qutisini o'zimiz mexanik tarzda boshqarsak bo'ladi. ESP tepaliklardan tushish hamda pnevmo podveska, ya'ni avtomobilimizda pnevmo podveska mavjud. Bu degani avtomobil balandligini, kuzov balandligini o'zgartirish imkoni mavjud bo'ladi. Hop, mashinani mininglar debdilar. Minish imkoni yo'q, xudo xolis sotilganini minamiz. Avtopilot yo'q, avtopilot emas, bu yerda adaptiv cruise control tizimi mavjud, ya'ni adaptiv cruise control tizimi yoqilganda oldimizda ketayotgan avtomobilga orientir olib, distronik tizimi yordamida oraliq masofani, ya'ni distansiyani saqlagan holda avtomobil siz belgilagan tezlikda harakatlanib ketadi. Mana shu bo'ladi, lekin avtopilot yo'q. Narxi 315 ming. Hop, RSQ8 можете обзор сделать. По-моему, мы уже обзор сделали, машина уже продана. Хоп, реклама купировалась. Йок, реклама купировалась. Сыр очень реклама, сыр легит. Чунтер берем мы машина. Хоп, накин, салам алейкум. Кофе дешнем, кофе все боледы. Салам алейкум, алейкум, салам. S680 нам битта болсан. О, от кетті, сатылып кетті. Оно курсат кендик. Рекомендат кем болсан, блок какой аквалентелі. Йок, хаммасы джойды. Хоч, хамма саваллыгы жауап берем мы. Маным чешчим, коп кетмейапты. Яны бір бара, салам алейкум. Энді qo'shilgan do'stlarimizga oka taxoni ham obzor qiling. Xudo xolisa obzor qilamiz buni. Bo'ldi, davom etamiz. Xo'p, 4 ta zonali klimat kontrol bu yerda, klimat kontrol sozlamalari. Undan tashqari multimedia tizim, MBUX tizimi. Xo'p, 3 xil, ya'ni 3 yo'l bilan boshqarish imkoni bor. Bu oddiy Mercedeslarda ham bor, ya'ni birinchisi bu harakatlanish davomida haydovchi ruldagi mana bu maxsus tugmachalar hamda sensor yordamini buni bemalol boshqarib ketishi mumkin, ya'ni harakat davomida yo'ldan nima deydi, diqqatini uzmasdan harakatlanish uchun. Undan keyin monitorni o'zi sensor hamda bu yerda yana maxsus touchpad bor. Mana shu touchpad yordamida ham bemalol mana bu multimedia tizimdan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, komfort funksiyasiga kiradigan bo'lsak, avtomobilni o'rindiqlari komforti bu mana massaj funksiyasi 5 6 7 8 9 10 ta massaj turlari mavjud, ya'ni bemalol o'zimizga yoqib harakat davomida haydovchi beli og'rib charchamasligini oldini olish uchun qo'yilgan. Undan tashqari kinestetika funksiya mana poyezdniy zona, ya'ni boya aytib o'tganimdek avtomobil o'sha mana hozir ko'rasizlar, o'rta qismi, ya'ni bel qismi, umurtqa qismini ochib qaytaradi, ya'ni beli og'rigan do'stlar uchun, haydovchilar uchun juda ham zo'r. Bakavinki, ya'ni yon tarafi siqib qo'yib yuboradi mana bu joylarini. Bu endi o'sha burilishlarda hamda o'zi o'tirganimizda ham qulay o'tirish uchun qo'yiladi. Komfortna podsvetka, ya'ni mana bu avtomobil ichki qismidagi yoritish tizimini mana shu yerdan boshqarishimiz mumkin bo'ladi. Mnogotsvet, ya'ni 2-3 xil rangda to'g'rilashimiz mumkin. Mana Red Moon, ajoyib. Ko'rasizlar, past boshqa rang, tepa boshqa rang. Fire Red, Purple Sky, ajoyib. Xo'p, undan tashqari down blue, sun yellow, juda ham chiroyli ranglari bor. Bemalol mana shu yerdan bu ranglarni tanlash imkoniga ega bo'lamiz. Xo'p, informatsiya avtomobil harakatlanish davomidagi avtomobilni texnik ma'lumotlari haqida ma'lumotlarni mana shu funksiya ko'rsatib turadi. Xo'sh, savollar ko'payib ketibdi. Tak, tak, tak. OK, taxonim bilan gaplashdik. Bounce'ni yoqing. Nima edi bounce? Tashqarisini ko'raylik. Boshida ko'rsam, hali yana ko'rsam, ichki qismdan chiqqanimizdan keyin nima tez gapiryaptilar, savollar bo'lsa chekli yo'q. Savollar ko'p, tez-tez savollarga javob berib, avtomobil haqida ma'lumot berish uchun. Kachili bo'ladiganmi shu? Xuddi shunday. Rolls-Royce Primoy qildim o'tgan safar, bemalol qaytadan tomosha qilsangiz bo'ladi. IGTV-ga joylab qo'yganman. Okay, nechi? Yangi 2022-yil. Veloster prodali уже, okay, нет, Veloster stoyit. Okay, qorong'i qilib turib podsvetkalarni ko'rsin. Hozir qorong'i qila olmayman, salon hali ochiq. Bir xudo xolisa o'xshasa albatta qilamiz. Sakratishini ko'rsataman. JLS, SLS o'qirilar o'zbekki, xudo xolisa. Xo'p, kiramiz undan ham. Xo'sh. Savollar, savollar. Boshqa savollar menimcha yo'q, hammasiga javob berdim.
Bu avtomobilin arzaroq varianti yo'qmi? Yo'q. Mana bu JLS bitta hozir. Pnyon podveskasi bor. O'sha e-active body control tizimi, ya'ni avtomobil sakrash tizimi, off-road hamda pnyon podveskasi bor avtomobillarga, JL klassdagi avtomobillarga beradi. Ishga olmaysizlar, maxsusga hozir bo'sh ish o'rinlari yo'q. Okay, ekranni qorong'i qilib turib, podsvetka ko'rsating dedilar. Mana podsvetkani ko'rsataman sizlarga hozir. Ekranni qorong'i qilmas ekanman, jonli efirda uni imkoni yo'q ekan, Instagram bermayapti uni. Hozir sakratamiz, reklamani olib bo'lib uyga tashlab keting. Xo'p bo'ladi. Xo'sh. Savollar. Bo'ldi, mana hamma savollarga. Xo'p, voy-voy. Mashina oldib odisi prodajadami dedilar. Tushunmadim. Sakratamiz, full konsept nima bu debdilar, full komplektatsiya demoqchi bo'lsiz kerak, ha. Telefon o'zidan qilib bo'lmaydimi qorong'i? Yo'q, telefon o'zidan qorong'i qilgani bilan sizga uni foydasi yo'q. Baribir o'shandoq ko'rinishda bo'laveradi. Bo'ldi, davom etamiz. Avtomobil mana bu yerda tormoz qanchalik bosilayotgani, gaz qanchalik bosilayotgani, akselerator, balon qancha gradusga burilgani, dvigatel, ya'ni dvigatelni ot kuchlari hammasini mana bu yerda ko'rsatadi. Moshinist 500 kilovatt krutyashiy moment, 700 newton metr rasxod, mana qancha taxminan necha litr yoqilg'i sarf qilayotgani haqida ma'lumot beradi. Bu yerda hozir в среднем 100 deb ko'rsatgan, bu noto'g'ri, bu avtomobil yangi hali yurmagani uchun ko'rsatmaydi. Вы можете стартовать ваш следующий поезд только после предварительной остановки АМ. Bu yerda off-road score, ya'ni qanchalik off-road tizimda yurganingiz haqida ma'lumot beradi. Xo'sh, установки, ya'ni avtomobil sozlamalari. 360 градус камера автопарковка, система распознавания дорожных знаков, ya'ni yo'l belgilarini ko'rib ketish funksiyasi, off-road, ya'ni mana shu yerdan avtomobil sakratiladi, off-road tizimga o'tkazilganda, off-road rejimga, aktivna sistema udержания полосы движения, ya'ni yo'l chiziqlariga asoslanib harakatlanish, yo'l chizig'idan chiqib ketsanglar rulga vibratsiya beradi, agar yoningizdan mashina kelib qolsa, qaytib yana o'sha liniyani ichiga solib qo'yadi. Aktivna sistema торможения, ya'ni oldimizda qanaqadir to'siq, avtomobil, odam chiqib qolsa, avtomobil avtomat ravishda ekstrenni to'xtatib oladi avtomobilni. Attention assist, avtomobil doim sizni harakat ishingizni analiz qilib ketadi. Agar charchab qolganingizni ko'rsa, sizga dam olish uchun mana bunaqa narsa yoqib, dam olishingizni sizga tavsiya etadi. Va vid svetofor, ya'ni svetofor chiroqlarini ham ko'rib ketadi, lekin O'zbekiston umumimcha ishlamasa kerak. Adaptivni kontrol slipog zon, ya'ni O1T'ga uchburchak, mana bokovoyda ko'rinmoqdimi sizlarga? Bu yerda ko'rinmas ekan, adashmasam. Xullas, slipog zonalarni ham ko'rsatib turadi. Mana shunaqa ajoyib avtomobil. Xo'p, xullas bu narsalari ko'p avtomobillarda bor, ko'p gapirib o'tganman. Head-up display, ya'ni proyeksion display bu yerda bor. Xo'p, yana savollar ko'payib ketib qoldi. Xo'sh, savollarga endi tez-tez javob berishga harakat qilamiz. Ha, bo'ldi, mayli dedilar. JLS 450 sakratdimi? Yo'q, JLS 450, agar menimcha 450 ga ham qo'shimcha to'lov evaziga qo'yiladi. Nechi pul? 315 000. Ferrari Purosanio sotuvga chiqmadim, hali adashmasam yo'q. Bundan ham keyingi versiyasi bormi? Yo'q, oxirgi JLS 600 mana shu, bundan keyin yo'q. Okay, efirni davom eting, davom etamiz. Yashina tilachmanim, Rolls-Royce nechi pul? Rolls-Royce sotildi. Xo'p, eng oxirgisi mi dedilar? Ha, bu o'sha JLS eng oxirgisi. Xo'p, ming bor. Xo'sh, uzr aziz do'stlar, telefon bo'lib qoldi. JLS 450 prodajadami? Xo'p, adashmasam hozir yo'q. Так, davom etamiz. Gibrid mas attila yo'q. Bu endi gibrid deb hisoblanadi-yu, bu unaqa siz o'ylagan gibrid emas. Bu yerda mild hybrid deyiladi. Buni mana bu yerda 48 voltli batareyasi bor, AQ charge deb qo'ygan. O'sha AQ boost degan tizimi bor. Shuni hisobiga bu ham o'sha gibrid oilasi ichiga kiradi bu tizim ham, lekin u to'liq gibrid emas. Xo'sh, S680 ili JLS 600 ikki xil mashina, S680 sedan, bu crossover, shuning uchun ularni bir biriga solishtirish qiyin. Tomosha qilishga borsa bo'ladimi? Bo'ladi. Abzor gapi. Rahmat. Assalomu alaykum. Taxo 2022-yil qachon qancha? Xo'p, endi narxini ertaga aytaman. Hozir bitta keldi, uni ertaga qo'yamiz. Mana to'g'rida turibdi, narxini endi aytamiz.
Cadillac yok, neç pul 315.000, narxı 315.000, lük yok, panorama tolak, mana tolak panorama. 223 maşını net yest, 223'larımızdan bor, avaz uçup kaldı, bunu uzun uçurgandı, min bar uzur, telefon bok kaldı. Hoş, neç yürgen, yenge avtomobil, yappa yenge. Hoş, assalamu alaikum, aleyküm selam, Royce'dan arka kançıyken, Royce'dan arka. Halbuki itam sana narxini oxirgi sanalmadi. Avtomobil qatta joylashgan bor ko'rsatildi. Bo'lada kichik xalqa yo'l bo'ylab kelganingizda Shimoliy vokzal yaqinidamiz. Avtorizat avtomajmalar tarmog'i yonida temir yo'l texnikalari muzeyi ro'parasida joylashganmiz. Xo'p, davom etamiz. Endi eshik ochilsa avtomat tarzi bu chiqib keladi. Xo'p, Rolls-Royce. Xo'p, Rolls-Royce keyin etamiz dedim. Mana mana shunaqa ko'rinishga ega, ajoyib ko'rinishga ega avtomobil, juda ham chiroyli. Va Maybach yana bir qiziq tarafi GLS 600 probeg qancha yangi avtomobil yappa yangi. Orqa o'rindiqlar to'liq 1-klass, first class o'rindiqlar, ya'ni ikkita alohida o'rindiq o'rnatilgan. Betam to'liq elektroprivodda isitish, sovutish, eslab qolish hamda massaj funksiyalariga ega. Xo'p. Mana oldiga bitta narsa qo'yib olamiz, chunki ichki qism ko'rib turganingizdek bejivi, sal bossak oyoq izi qolish ehtimoli bor, shuni oldini olish maqsadida biz hozir qaysidir mashinadan qog'ozcha olib, hammasi qulfagan shekilli qog'ozcha olib qo'yib olamiz va bemalol ichki qismda o'tirib avtomobilni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ashi dialekti bo'lsa kerak oyoq qo'yishga qog'oz, hozir uni olamiz. Mana bitta bor ekan, shu qog'ozni oyoq ostiga qo'yib olamiz va bemalol o'tirib orqa qismdagi komfort funksiyalari haqida suhbatlashamiz. Bu ham gilam, ko'rasizlar ham zo'rligini, vobshe dahshat. Xo'sh, assalomu alaykum. Salonga borib video osib bo'ladimi? Mobilografman. Okay, direkt orqali yozing. Hop. Ichini orqasini ko'rsating. Mana orqasidamiz hozir. Assalomu alaykum. Mashinalarni xarid qilmasak ham borib ko'rsa bo'ladimi? Bo'ladi. Jinay 80 hozir yo'q. Kelsa albatta obzor qilamiz. Xo'sh, Ferrari ham massaj funksiyasi bor. Ferrari Prosangdan ham olib kelinglar, xudo xolisa olamiz undan ham. Aytiring, xo'p. Tak, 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 bo'ldi. Yana bir bor hammaga assalomu alaykum. Qarshimizda Mercedes GLS 600 Maybach. Bo'ldi. Orqa qismiga o'tiramiz. Bu o'rindiqlar ham yuqori komfort o'rindiqlari, aytib o'tganimdek, elektroprivodda isitish, sovutish, eslab qolish hamda massaj funksiyalariga ega, alohida anaqa yostiqchalari ham bor. Juda ham qulay yostiqchalar. Juda ham zo'r. Xo'p, orqada elektronsiz elektron pardalari bor. Mana naridan o'chirib qo'yman hozir. Qulplanib qopti, bir daqiqa. Yana uni ham oldini olamiz. Muammo emas. GLS 450 yaxshimi yoki Maybach 600mi? Albatta Maybach 600, chunki bu umuman boshqa mashinalar ikkalasi. Kuzov bir, oilasi bir, lekin bu Maybach. Maybach sal boshqacharoq bo'ladi baribir. Xo'sh. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Savollar, savollar, savollar qolmadi menimcha. Hop, endi bemalol hammasini ko'rsamiz. Undan o'tiradigan bo'lsak, old o'rindiqlar orqa qismi ham anaqasiga ajoyib tarzda ishlangan va Maybach logotipi bor. Noqli pardani tushirib qo'yishimiz mumkin elektron. Undan keyin panorama pardasini ham yopishimiz mumkin orqada o'tirib, ya'ni orqa o'rindiqlarda barcha o'sha avtomobil ichki qismini boshqaruvi bor, sakratamiz hozir. Undan tashqari telefon simsiz zaryadlash moslamasi, bitta planshet, planshet ichkarida turibdi, hali yangi uni egasi, ya'ni yangi xaridorimiz avtomobil xarid qilganlarda o'zlarini oldlarida ochib o'rnatib beramiz. Sakratamiz hozir. Hop, alo tili. Distronik nima? Distronik o'sha adaptiv kruiz kontrol tizimi bilan birgalikda ishlab, oldida ketayotgan avtomobil bilan sizning avtomobilingiz oraliq masofasini saqlab ketuvchi tizim. O'shaning uchun distansiya, ya'ni saqlaydi distronik. S680 bittamda O'zbekistonda, to'g'risi bilmayman, 2 3 ta bo'lsa kerak. Rolls-Royce ikkalasi boshqa mashinalar solishtirib bo'lmaydi. Bu eng oxirgi versiyasimi? Deyarli shunaqa. Rasxod у него на 100 километров. Приблизительно 12-15 литров. Запись бок қоладым. Албатта, запись қилиб қўямиз. Буни Instagram сайфамизга жойлаб қўйман. Қайтадан бемалол томоша қилсангиз бўлади. Хўш, очадиган бўлсак, бетта ўша Mercedes
S class, Maybach kabi, mana bu yerda anaqa stolishnichalar bor, bemalol kompyuter qo'yib, mana shu yerdan kompyuter ishlatib ishlatsa bo'ladi yoki choy ichib ketsak ham bo'ladi. Mana shunaqa ajoyib xon taxtachasi. Necha kishilik? 4 kishilik. Nima qilib buni yotqizib, hisob qo'ysak bo'ladi. Xo'p, orqada keyin bu yerda mana bitta 230 voltli rozetkasi bor. Rozetkalarigacha bor, ko'rasizlarmi, ajoyib. Xo'p. Bittimni ochadigan. Xo'p, klimat kontrol sozlamasi va bu yerda ham termopodstakanik isitib sovutadigan podstakanik oldiga oldida bor deya. Oldi ham bor edi shunaqasi. Type C razyom 2 ta, bu tarafda 2 ta Type C razyom. Bu yoq ham ko'rasizlarmi, orqa qismi sal boshqacharoq. Buni ochadigan bo'lsak, bu yerda muzlatgich, mana ichkarida muzlatgichi ham bor. Buni ham yoqib o'chirib qo'ysak bo'ladi. Bu yerda ham Maybach logotipi. Xo'sh, endi orqa o'rindiqda ketayotganda mana bu monitor yordamida bemalol barcha funksiyalar bilan foydalanib ketishimiz mumkin. Mana oldi qismga o'xshab, bu yerda ham mana xuddi shu funksiyalar bor. Hozir tilini o'zgartirib qo'yamiz faqat buni. Bu yerda nemis tilida qolib ketgan ekan, biz buni rus tiliga o'tkazamiz. Xo'sh, necha kishilikni aytdik. Biznes klass sifatida solishtirsa, Cherois bilan yo'q, umuman solishtirib bo'lmaydi. Oladiganlar ham bor, Cobalt bormi, tili yo'q. Okay, Lux bo'yicha kim jalasmi, Canon. Bu ikkalasi bir-birini solishtiradigan klass emas. E klass bilan C klass nima farqi bor? Shu Mercedeslarda E klass sal kattaroq, C klass kichikroq klass bo'ladi va salonda ham ozgina o'zgarishlar bor, kuzovda ham. Okay, buni rumkalari yo'qmi? Yo'q, u qo'shimcha to'lov evaziga o'rnatiladi. Bundan komfortnisi bormi dedilar. Endi crossoverli ichida aynan mana shunisi. Xo'p, 315 ming narxi. GLA 600 yaxshimi yoki GL 63? Ikkalasi ham ikki xil mashina. GL S 63 bu sport avtomobili hisoblanadi, ya'ni sportivniy bo'ladi. Maybach esa bu umuman boshqa narsa. Tashqaridan keyin yana ko'rsataman. Salom, assalomu alaykum. Bo'ldi, ham savollarga javob berdik. Xo'p, bu yerda nimalari bor? Orqa o'rindiqlarda mana shu yerdan o'tirib bemalol HDMI nima deydi, anonsi bor, razyomi bor, HDMI ga ulab qolgan narsalarimizni, ya'ni telefonni yoki planshetni mana bu monitorga o'tkazishimiz mumkin bo'ladi. Internetga ulab brauzerga kirsak bo'ladi. Orqa o'rindiqlardagi o'rindiqlarni mana bu komfort funksiyasi yordamida ishlatishimiz mumkin. Bu yerda ham massaj funksiyasi, ko'rib turganimizdek o'rindiqlarni nima deydi, funksiyalari betta ham komfortni podsvetka, ya'ni avtomobil ichki qismidagi ranglarni o'zgartirishimiz mumkin va pardalarni mana shu yerdan boshqarishimiz mumkin. Mana betdan ham bemalol ochib yopsak bo'ladi. PlayStation 5 o'ynab ketsa kerak, shunaqa unaqasi ham bo'ladi bemalol, chunki 220 voltli rozetkasi ham bor. Okay, yaqinda qanaqa funksiyalari bor deb tushunmadim. Yana qanaqa aytaman, qanaqa funksiyalar borligini. Xo'p, 223 yaxshiroq anchumdan. Bu ikki xil mashina bu ham, aziz do'stlar. Bu crossover, u sedan, uni bir-bir bilan solishtirib bo'lmaydi. Bu velosiped bilan katta velosipedlar, kichkina velosiped kabi, bu sportivniy velosiped bilan oddiy velosiped kabi, ikkalasini solishtirib bo'lmaydi. Xo'p, akkumulyator chida beradimi? Shuncha zadaniya albatta chida beradi. Xo'p, Rolls-Royce yo'q, chiqmadi. Ustini ko'rsataman hozir. Xo'p, bo'ldi, davom etamiz. Mashinani motori, monitori qaysi? To'g'ri, mashinani monitori bu orqada qo'shimcha, orqa yo'lovchilar uchun. Xo'sh, nimalar bor? Nositeli, radio, betta navigatsiya tizimi, adashmasam, ishlamasmi, ishlamaydimi, hozir ko'ramiz birga, hali yoqib ko'rmagandim. Xo'p. Navigatsiya tizimi, afsuski, bu avtomobillarda O'zbekistonda ishlamaydi. 223 lada ishlaydi, lekin bunda yo'q, to'xtang, Toshkentda ochdi, ishlar ekan. Mana ishladi, qoyil, ishladi. Mana ustiga o'tkazamiz va bemalol ishlatishimiz mumkin bo'ladi. Ko'rasizlarmi? Orqada navigatsiya tizimi ishlar ekan. Bu juda ham zo'r. Ishlamaydi deb o'ylagandim. Xullas, mana shunaqa. Yana bir qiziq tarafi, esingizda bo'lsa, xo'sh. Esingizda bo'lsa, S klassda nima deydi, S580 Maybachda ko'rsatgandim. Orqa o'rindiq farqini, mana bu avtomobil ham xuddi shunaqa bor. Yotib ketsa bo'ladi dam olib. Mana bu yerda tugmacha bor. Bitta bosamiz. Orqa o'rindiq yotar holatga keladi, mana ketdi. Old o'rindiq orqaga ketdi va orqa o'rindiq mana sekin yotyapti. Ya'ni tizza ostiga ham anaqa oyoq qo'yish, tizzani ushlab turadigan joyi ham bor.
avtomobil qismi yotdi. Bemal oyoq cho'zib, dam olib ketsa bo'ladigan avtomobil. Juda ham zo'r mana. Komfortni qaranglar. Dahshatligini. Shu dahshat mana. Mana shu holatda uzoq yo'llarga bemalol dam olib ketishimiz mumkin bo'ladi. Juda ham zo'r. Va yana mana bu tugunchani bosamiz, o'rindiqlar o'z holiga qaytadi. Ketdi. Nega navigator O'zbekistonda ishlamaydi? Bilmadim, ko'p avtomobillarda O'zbekistonda ishlamaydi. Birinchi zo'rlarda ishlaydi. Mercedes S-Class, yangi GLS, yangi GLE avtomobillarda ishlaydi. Но BMW 7-ка вышла еще нет. Не могу сказать. Хоп. Фантом модель yok. Bo'ldi, mana bu o'z holiga qaytdi. Eshikni yopamiz. Bu sekin tortib oladi. Eshikni, ya'ni avtodavochiklari bor. Hop. Bagaj qismi. Elektroprivodda bagaj sal kichkinaroq. Nimani hisobiga? Mana bu joy balandligi faqat kichkir, lekin menimcha o'shani bo'lsa kerak. JLS oddiyki. JLS kabi Maybach yozuvi. Mana bu tugmachani bossak, avtomobil orqa qismi pasayadi. Ya'ni nima uchun? Faqat shu og'ir yukimiz bo'lsa, o'sha yuklarni ortib yoki tushirishimiz osonroq bo'lishi uchun orqa qismi o'tiradi. Xo'p, endi narxi 315 ming. Gazni bosib ko'ring, aka g'ing'in. Qisincha etdilar. Mana g'ing'in qilamiz, unaqa kutgan ovoz yo'q. Ovoz qalay? Ana shunaqa ovoz. Assalomu alaykum Muhammad Bobur, alaykum assalom. Qalaysiz, yaxshimisiz? Okay, sakrashini ko'rsating. Hozir xoz Bilaljonni chaqirib video oldiramiz va sakrashini ham ko'rsataman. Bilaljon? Qalayin Bilaljon? Chunki assalomu alaykum. O'zim ham ish yerida o'tirib ham Bilal qani? Bilal? Ey, u ishni ko'ring, o'zi qaraman. Xo'p, 1 daqiqa hozir Bilalni topamiz va Bilaljon? Kim bor bitta? Tashqarida bo'lsa kerak. Xo'p, OK sport rejimida podveska tushadimi? Tushadi, Dilshod, Dilalabbi. OK, puli arziydimi yo brendi qilmadim? Puliga ham arziydi. Puli zo'r. Yaxshi, sakrashni oz ko'rsaman. Tantsuit, nieto, prigit. Obzor gapi, rahmat. Sakraymiz hozir, shunda kimdir ko'rsin. Kimdir kelib mana videoga olib tursa sakrataman. BMW 7-ка примерно сколько может стоить? Не могу сказать примерно тоже. Namanganga bitta bola oluvdi shu mashinadan. Sizlar sotmaganmisizlar? Bilmadim. Xabarim yo'q. Xo'sh. Velostro zvuk lutshe. U Velostro sportivniy vyxlop. Всё-таки как вы? Всё хорошо, спасибо. Как сами? Yo'mi Bilaljon? Hozir Bilaljonga telefon qilamiz. Bilal qani, aka? Yo'q, o'sha hoz Bilaljonga telefon qilamiz va Bilaljon videoga olib tursalar avtomobil sakrashini ko'ramiz. Xo'sh. Mashallah, juda chiroyli ekanda. Juda ham chiroyli loyim barchamizga. Bundan-da yaxshi avtomobillar yurishni Alloh nasib etsin. Bilal qani, aka? Ha, uzoq ketib qoldim. Aka, keldingiz bo'lsam. Assalomu alaykum, qalaysiz? Yaxshi, rahmat, o'zingiz yaxshimisizlar? Tarjima qilsammi? Xo'p, Bilaljon trubkani olmayaptilar. Bular OK kelmasalar bo'lmaydi, chaqirayaptilar. Bilal aka telefonni olmayaptilar. Javob bermayaptilar telefonga. Qachondir chiqib ketdilar. OK, akustik tizim qanaqa? Akustik tizim Burmeister. Narxi 315 ming. OK, o'zingizga nasib qilsin. Rahmat, ilohim aytganingiz kelsin. Rahmat. Mana. Bekzod yaxshimisan, tushunsan o'rtog'ini. Burmeister. Xo'sh, hozir Anvar aka bu yoqqa keling, aka. Menga yordam berasiz. Bo'shsiz u bari. Aka, buni konkurentlari bormi dedilar. To'g'risi bilmadim, kimni konkurenti bilsa bo'ladi bunga. Hozir mana Anvar aka ham yordam beradilar. Anvar aka, mana shu video olib turing mana. Siz yo'qmidi? Xo'p, qarang, qo'lingiz tushib qotdi. Men bo'l, men mashinani olasiz, aka, videoga. Hozir mana uzoq men sakrataman-da mashinani. Sakratdi, mana shu videoga tushirsangiz bo'ldi. Ha, Bilaljon ham qotdi. Bilaljon, qattasiz. Qanchada kelasiz? Ha, bo'ldi, o'zim hal qilib oldim. Ya, video olib turing, Anvar aka otdilar. Ovozim eshitdi, yozishyaptimi odamlar yo'qda? Bo'pti, Bilaljon.
Ha, bol. Hop, qarab turamiz. Avtomobil sakrashi uchun birinchi bo'lib off-road rejimiga qo'yamiz. Off-road rejimda avtomobil balandligi ko'tariladi. Anvar aka ham ko'rsatib turadi hoz. Xo'sh. Mana endi men buni off-road rejimiga qo'ydim. Mashinani ko'rsin, yoki sakrab ko'tarilayotganini. Bemul shu o'rni. Ko'rasiz ham ko'tarilyapti avtomobil, ya'ni kuzov balandligi o'zgardi. Hop, endi bu yerda shunda hozir ko'rsam, keyin yana videoga olasiz, faqat Anvar ketib qolmay, aka. Men bor uzr. Xo'sh, endi avtomobil ko'tarildi, eng maksimal holatga keldi, kuzov balandligi. Ustanovkaga kiramiz. Assistent off-road. Unga o'tish uchun drive-ga tushiramiz, ya'ni harakatlanishga assistent off-road. Bu yerda nima qiziq tarafi bor? Birinchisi, o'zi sakrash nimaga kerak? Anvarga vaqt bo'lmadi chiqib. Bo'ldi. Sakrash nimaga kerak? Bu reklamada ko'rganimizdek faqat mazza qilib dam olish uchun emas. Bu высвобождение при буксовке, ya'ni avtomobil botqoqqa, qumga botib qolgan paytda chiqib ketishga osonroq bo'lishi uchun, ya'ni avtomobil sakratib, o'sha botqoqlardan nimagadir botib qolgan bo'lsa, o'shdan chiqib ketishga oson bo'lishi uchun berilgan. Yana bir qiziq tarafi, undan tashqari avtomobilni 4 ta tarafini alohida ko'tarib tushirsak bo'ladi. Ya'ni 4 ta tarafini old chap taraf. Hozir ya'ni uzr chiqib ketib qoldi. Mana old qism chap taraf, old qism o'ng taraf, orqa chap, orqa o'ng. Hozir buni ham ko'rsatsam. Olib turing, mana shu chap tarafni oling. Hozir men chap taraf tushadi. Qoya hamma o'tiradi. Mana. Mana. Oldini o'zi tushdi, ko'rdinglarmi? Orqa taraflar ko'tarilib turibdi. Bu tarafni ham ko'rsang, bu yo ko'tarilib turibdi. Endi qarang, hozir ko'taraman. Mana, ko'rdingizmi? Endi oldini ham tushiraman. Orqa ko'tarilib turibdi. Qarang. Ko'rdinglarmi? Anvar aka orqani ko'rsating. Orqa ko'tarilib turibdi. Endi buni ko'taraman. Mana shunaqa ajoyib funksiya. Endi sakraymiz. Anvar aka oldiga qarading, endi sakratamiz. I ketdi, mashina sakrashni boshladi. Betga Snoop Dogg ashulasi yetmayapti menimcha. Ana. Mana shunaqasiga sakrab turaveradi. Qo'yilmisiz? Hop, yana bir bor aytaman. Bu mazza qilib yurishingiz uchun emas. Bu faqat shu botqoqlardan chiqib olish uchun 30 soniya sakrab turadi mashina. O'sha nima deydi? Qum loyladan, botqoqlardan chiqib olishga. Mana bo'ldi. Bo'ldi, Anvar aka olib kelaveraman. Ha, yana bir qiziq tarafi, off-road yoqilganda, rahmat aka, podnoshkalari tushmaydi. Ya'ni chiqmaydi. Ya'ni bu avtomobil off-road bo'lgani uchun tog'li, loyli, toshli joylarda yuradi deb o'ylab, eshik ochilib ketsa. Qanaqa? Yo'q, yo'q. Shu ham bo'ladi. O'sha tegib ketmasligi uchun nima deydi? Ochmaydi parokka. Xo'p, savollar ko'payib ketdi. Anvar aka ham qo'llari deydi. Telefon ko'rmadim. Endi savollarga javob berishga o'tsak. Xo'p. Balon necha razmer? Balon 23. 23 dyumli balon o'rnatilgan. Vau, Audi qanaqasi bor? Audi Q8, Q8 hamda Audi e-tron avtomobillari. Okay, uzunligi taxmin razmeridan qancha farq qiladi? Aniq bilmayman to'g'risi. Ma'zur tutasizlar. Aniq santimetrlari, uzunliklari ko'rsatishlari esimda yo'q. Narxi 315 ming. Xo'sh. Da ketdi. Yonidan ko'rsating, yonidan ko'ribsizlar. Loyga botib qolganda chiqish uchun, ha, shundoq. Buni kim botqoqlay deydi? Sevdan. Assalomu alaykum. Yaxshimiz, bu jalis. Ha, bu jalis 600. Bunaqa mashinani hech kim botqoqlay desa kerak. Mazza, juda ham zo'r. Mazza, mazza gap yo'q. Voy jonim, tilar mazza, mazza hammada bitta gap, mazza gap yo'q. Bekzod ajoyib savol berding, o'rta. Unda mashina to'g'risida gap ketayotganda. Oka, uzunligi nima mashina bilan teng tilar? Bilmadim to'g'risi. Dilshod, yaxshimisan? Erkin aka, yaxshimisiz? Rolls qancha? Rolls narx chiqmadi. Ikkalasi har xil. Rolls bilan Rolls-Royce bilan avtomobil solishtirib bo'lmaydi. Kredit yo'q. Deylik obzor qilganmiz, keyingi efirda yana qilamiz, xudo xolasa. Bu mashinani kim yuradi hoyda? Xo'sh, bo'ldi. Gap yo'q, kim olsa ham yaxshiligiga haydasin. Iloyim barchamizga bundan-da yaxshi avtomobillarni minishni Alloh nasib etsin. Iloyim. Buni qaranglar. Xullas, mana shunaqa ajoyib avtomobil. Kulinandan obzori bor. Bemalol qaytadan tomosha qilsangiz bo'ladi. Niyati shu tushunarli. Vyshla. Xo'p, endi hozir qaranglar. Avtomobilni
komfort rejimga qo'yamiz. Eshikni yopamiz va avtomobil kuzov balandligi sekin o'z holiga qaytadi. Mana. Sekin tushyapti oldi. Orqa taraf tushib boshladi. Sekin tushadi mana. Jaylik yaxshimi yoki may bo'lmi? Yana bir marta aytaman, bu bir-biri bilan solishtiradigan mashinalar emas. Motor 4 litrli turbo dvigatel, 557 ta ot kuchiga ega, 0 dan 100 km soatgacha to'ri 9 soniyada tezlanadi. Mana endi komfort qo'yganimizdan keyin mana bu podnoshkalari, paroklari chiqib keldi. Xo'sh. Endi kapotni ochib ko'rsataman. Xo'sh. Sportni yoqmayoki qancha tushadi? Tili yana ozgina tushadi sportda ham. Mashina o'chirib qo'ydim endi, ma'zur tutasizlar. Hozir endi kapotni ochib ko'ramiz. Mana. 4 litrli Maybach yozuvi bilan Maybach 4 litrli turbo dvigatel 557 ta ot kuchiga ega, 0 dan 100 km soatgacha to'g'ri 9 sekundda tezlanadi. Mana shu ko'rinishga ega avtomobil dvigatel qismi. Savollar bo'lsa yo'llanglar. Juda ham chiroyli avtomobil, buni qarang. Mana shu ko'rinishga ega. Zakaznoy kelgan yo'q, mana sotuvda turibdi, bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Masterpiece-mi? Xo'sh. Savollar bo'lsa yo'llanglar. Zo'r, lekin mashina mazzada. Juda ham zo'r avtomobil. Juda ham zo'r. Mana kapotlarni ochib ko'rdik. Avtomobil deyarli hamma funksiyalari haqida birma-bir gapirib berdim. Qisqa vaqt ichida deb o'ylayman. Qisqa vaqt ham 46 daqiqa bo'lib ketibdi. Xo'p, savollar bo'lsa yo'llanglar. 46 daqiqadan beri tinmasdan gapirayotgan ekanman. Yoqda tak. Da, juda ham chiroyli, juda ham zo'r, yuqori komfort funksiyalariga ega avtomobil. Oxirida salondagi mashinalarni ko'rsatib tugatgan qisqacha. Xo'p. Xo'p, bugungi kunda Orient Motors'ta bor avtomobillar haqida qisqacha aytib o'tsam. Yangilangan Chevrolet Tahoe avtomobili, Range Rover yangilangan Genesis GV Saxon. Xo'p, bu yerda Kia Carnival gelik sotilgan. 3ta Mercedes EQS 450 Plus 3 xil rangda, 2ta oq va mana bunaqa ajoyib mokri asfalt rangida, ya'ni kul rang. Undan tashqari Lexus UX 200, Mercedes GLE 53, Mercedes G63, Tesla Model Y Long Range, bu yerda Hyundai Veloster N avtomobili. Bitta уже sotilgan Genesis G90 long versiyasi, Mercedes CLS 53, Audi Q8, Mercedes bu yerda уже Genesis G90 ni sotilgan versiyasi. Xo'p, bu tarafga o'tamiz. Bitta nimalarimiz bor? Mercedes W223 kuzovidagi S580 modellari, 2ta Audi e-tron hamda Ferrari Roma va mana bu avtomobil o'zingizlar bilasizlar qaysiligini. Ferrari Roma. Xullas, mana shunaqa ajoyib avtomobillar mavjud Orient Motors'ta, bemalol kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Savollar bo'lsa yo'llanglar, bemalol savollarga javob berishga harakat qilamiz. Xo'p. Rolls-Royce Cullinan kelgan, bemalol oldingi firmamiz tomosha qilsangiz bo'ladi. Multibeam LED yoqilg'i yoritish tizimi. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Xo'sh, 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 xo'sh. Savollar. Okay, Cullinan motoriga tanga qo'yib, uzr, sal imkon bo'lmadi, keyin albatta qilamiz. Sizlarga rahmat, vaqtingizni ayamasdan tomosha qilganingiz uchun. Genesis chaqqonida Ferrari Romani ham ko'rsatganman, uni ham oldingi firmamizni tomosha qilsangiz bo'ladi. Ferrari bitta o'zi. Kia Carnival Haylimo avzor qiling, keyingi efirda qilamiz. Okay, Cullinan motoriga tanga qo'yamiz. Shu xolos mutla. Shu xolos. Mercedes 53 narxi qaysi birini? Maybach o'zi Germaniyada GLS 600 ming, nega bizda tiling shunaqa narxlari bo'ladi? Xo'p, GLE 350 sotilib ketdi. Uzunligini bilmayman anig'ini, to'g'risi keyingi efirda eslatib o'rsanglar, to'g'risi aytib o'taman. Salonda voy ko'p mashina. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 17, 20 tadan ko'proq mashinamiz bor ekan hozirgi kunda. BMW yo'q, Alpina yo'q. Belarusdan salom. Assalomu alaykum Belarusga, O'zbekistondan boshqa mashinalar bor shu. Bu ham kam emas. Oke, yopiluvdiga ana eshigini yopib ketishmadi akalarimiz. Xo'p, yeliklar qayerdan kelyapti? Germaniyadan. Boshqa mashinalar yo'q.
Okey, rahmat, salomat bo'ling. Xo'p, yana keladimi? Tilak kelsa albatta xabar beramiz. Rolls-Royce yo'q, narxi chiqmadi. Xo'p, savollar bo'lsa, eng qimmat hozir qaysi? Tilak, eng qimmat Ferrari Roma 370 ming. Store qachon keladi? Nima edi o'sha store? GT63 yo'q. Xo'p, okey, tasavvur Clean shu GLS'ni urib oldingiz. Yo'q, unaqa tasavvurlar qilmanglar. Yaxshi tasavvur emas. Yo'q, Germaniyadan keladi. Sparkga yetadigani yo'q debdilar. Spark yo'q bo'lib ketdi-yu. Audi yo'q, hali beri kelmaydi. Okey, yopiluvdiga. Bolla yo'q edi. Val. Okey, GTR yo'q hozir. O'shaning narxini bilmayman. Xo'p, aziz do'stlar, assalomu alaykum, va alaykum assalom. Yaxshi, sizlar G53 tila yo'q, G53 degan mashina yo'q. G63 bor. Bular sotildi o'zi. Urus kelib qoladi, xudo xolasa kelsa albatta xabar beramiz. BMW M paketlari yo'q hozircha, kelsa uni ham xabar beramiz. Xo'p, Avenue Motors bilan hamkorimiz sizlar yo'q, Avenue Motors bilan hamkasbimiz. Bir yo'nalishda ish olib boramiz. Tak, qanaqa mashinangiz bor? Til mana shu shuncha mashinalar hammasi, bundan boshqa mashinalarimiz yo'q. Hozircha yo'lda bor yana, ularni ham ko'rsatib o'tamiz kelganda. 277 mingda yo'q, bu yangi mashina. Okey, deylik qancha? Deylik 325 ming. Xo'p, Escalade kelsa, uni ham ko'rsatamiz. Yakshanba kuni borsam bo'ladimi? Til yo'q, bu yakshanba imkoni yo'q. Maybach ko'rinmadi. Okey, til mana Maybach. Ayshu Maybach, mana shu Maybachni bugun 1 soatdan beri deyarli 1 soat mana abzor qilib tinmasdan gapirib berdim. Xo'p, savollar bo'lmasa, ijozatingizlar bilan efirni o'z nihoyasiga yetkazamiz. Xo'sh, shaxsiy mashinangiz o'zimizning mahalliy avtomobilda yuramiz. Xudo xolasa barchamizga mana shunaqa ajoyib avtomobillarda yurishni Alloh nasib etishini niyat qilib, mana ishlab yuramiz. Ilohim niyatimizga Alloh yetkazsin. Bugatti yo'q, shuncha borsak ham bo'ladimi? Ko'rgani bo'ladi. O'zingizni shaxsiy mashinangiz nomi nima dedilar? Oddiy mashina bizaniki, keling yoki futbol o'ynaymiz dedilar. Xo'p. Bo'ldi. Menimcha hamma savollarga javob berdi. Assalomu alaykum. Tarixga sizsiz, sonlaringiz yaxshimi? Charchamasdan. Mana. Rahmat Abzor uchun, sizlarga rahmat. Tomosha qilganlar uchun Bugatti bilan ham bormi yo'qmi? Xo'p, aziz do'stlar, ijozatingiz bilan efir o'z nihoyasiga yetkazamiz. Vaqt ham 52 daqiqa bo'lib ketibdi. O'z vaqtingizni ayamasdan efirni tomosha qilganingiz uchun minnatdormiz. Efirni boshidan ko'ra olmagan do'stlarimiz uchun efirni albatta Instagram sahifamizga joylab qo'yaman. Bemalol qaytadan tomosha qilsanglar bo'ladi. Boshidan ko'rmagan do'stlarimiz uchun. Xo'p, aziz do'stlar, barchaga xayrli kech hamda yaxshi kayfiyat tilagan holda efirni o'z nihoyasiga yetkazamiz. Yana savollaringiz qolgan bo'lsa, bemalol izohlarda qoldirishingiz mumkin. Okey, yopildi. Yopilgan, okey, hech kim yo'q bolalar. Ha, yo'q, bolalar yo'q. Eshikni ochib ketib qolishibdi. Uzr endi. Xo'p, savollar bo'lsa, bemalol izohlarda, kommentariyalarda qoldirishingiz mumkin yoki direkt orqali yo'llashingiz mumkin bo'ladi yoki 71 kod bilan 205-09-90 raqamiga murojaat qilsangiz bo'ladi. Barchaga xayrli kech hamda yaxshi kayfiyat va ertangi kuningiz xayrli o'chin tilagan holda efirni o'z nihoyasiga yetkazamiz. Keyingi efirlarda ko'rishguncha salomat bo'linglar. E'tiboringiz uchun rahmat.